abbosiylar zamoni juda uzoq davom etdi hijriy bir yuz o'ttiz ikkinchi yildan marvonni yiqitilgandan uixilofat yiqilgandan hijriy olti yuz ellik oltinchi yilga qadar davom etdi besh asru yigirma to'rt yil besh yuz yigirma to'rt yil bu juda katta muddat qarang umuviylar ham bunchalik davom etmagandi lekin degan joyi bor bu besh yuz yigirma to'rt yil abbosiylarga sof davom etmagan abbosiylar yuz yilga yaqin umuviylarga o'xshab yuz yilga yaqin sof ularni xilofati davom etgan undan keyin nomi qolgan ularni xuddiki bu usmoniylar tarixida ham xuddi shu narsani ko'ramiz ikki yuz yil ikki yuz uch yuz yil usmoniylar haqiqatdan islomga xizmat qilgan turklar yani lekin oxirgi xalifalarga qarasangiz yiqilishligida ular ham shunchaki bir sulton degan nom bo'lib qolgan baribir bari, endi mayli yo'qdan ko'ra hozir o'sha bo'lsa ham qani deysiz yo'q endi baribir avvalgilarga taqqoslash e'tiboridan aytyapman oxiriga borib susayib qolgan chunki o'zi ibn holdin irhl davlatlar umrini inson umriga o'xshatgan davlatlar ham insonga o'xshab bir asr umr kechiradi ana shuni yaxshi tushunib olish kerak har qanday davlat shuni bilib oling bu musulmonlarga umid beradi juda katta mana shu aqida har qanday davlat musulmon davlat bo'ladimi kofir davlat bo'ladimi davlat u inson u chunki tabiatda davlat degan bir maxluq yo'q o'zi davlatni nima davlat qiladi inson uni davlat qilib turadi bir davlatni davlat qilgan avlod ketar ekan o'sha davlat ketdi degani shuning uchun davlat umri inson umri ibn imholi shuni aytgan u kishi islomiy psixolog katta bir siyosatshunos olim ibn o'sha muqaddima kitobida tarixida shuni aytganlar davlatni tiklagan avlod ketar ekan davlat ketadi hattoki bu narsani qarang mana rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan u kishini yonidagi sahobalar siyratida ko'rasiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan rasulullohni yonidagi sahobalar aksari qirq yil xulofay roshdinlar davrida o'tgandan keyin nubvat zamoni ham o'tdi ko'rdingizmi umaviylar keldida mana o'tdikku umaviylarni qarang umuman ularni qarang yuz yil o'tgani yo'q hali deysiz rasululloh sollallohu alayhi vslamni vafotiga nahot shunchalik ishlarni qilib yuborgan umoviylar bir avlod o'tgan yo'q hali ana shunaqa davlat odamlar bilan davlat davlatni tuzgan odamlar ketar ekan u davlat ketdi degani ana shu uchun abbosiylarni ham mana shu o'zi xilofoti ko'rinishdan besh yuz yigirma to'rt yil xilofot bo'lganga o'xshab ko'ringani bilan bir avlod aslida bu jon kuydirib jonini berib mana shu davlatni tiklaganlar o'shalar haqiqiy abbosiylar davlatiga xizmat qilgan odamlar ulardan keyin kelganlar ko'plari ular aqidaviy tomondan ham buzilib ketgan shiya bo'lib ketgan ko'plari masalan imom ahmadga ozor berganlar kim bo'lgan o'shalar abbosiylar xalifalari bo'lgan o'shalar mo'taziliylar bo'lgan davlatga mo'taziliylik aqidasini kirgizib davlat dini qilib qo'yib mo'taziliylikni qur'on mahluqdiysan deb hamma ulamolarga ozor berib o'ldirib qanchasini shiya aqidasini kirgizib davlatga abbosiylarni qilgan ishlari mana shular hammasi xullas shunday qilib bir avlod o'tishi bilan o'zi shavkati singan bularni ya'ni keyinchalik shunchaki nomi u besh yuz yigirma to'rt yil degan va oxiriga kelib ki xususan ularni e, zamoni juda yam zaiflashib ketdi ularni kuchi ya'ni abbosiylar chunki asabiyat ruhi kuchayib ketdi ya'ni qabilachilik millatchilik ruhi kuchayib ketgan va shu asosida davlatlar tiklanib olgan saljuqiylar mamlukiylar degan davlatlar ayubiylar davlati ana shu fuloniy fuloniy deyilyaptiyu ana shu asabiyatdan dalil asabiyat degani urug'parastlik qavmparastlik hamma o'zini qavmiga bitta imperiya tuzib olavergan to'g'ri ularni ichida ba'zilari yaxshiliklari ko'p edi masalan salohiddin ayubiy ayubiylar ichida juda katta islohotchi bo'lganlar endi bo'ladi bu narsa har qanday jamoat ichida yaxshisi bor yomoni bor xuddi shunday umaviylar ham mana oila tarzida imperiya qilib olishdi o'zlariga lekin ularni ichidan yaxshi chiqdiku ma abdulaziz mana umaviylarni ichidan abbosiylarni ichidan xuddi shunday masalan xoruniroshidlar ancha tuzuk xalifalar bo'lgan bu hammada bo'ladi har qanday jamoatda bo'ladi uni bu. urug'parastlik tarzida tuzib olgan bilan ichida yaxshilari bo'ladi ya'ni aslida ahli sunna manhaji shu biz urug'parastlik qilib bitta urug'ni huliquruq hammasini yomonlayvermaymiz yoki biz tarafdorimiz bo'lsak o'shalarni hammasini yaxshilavermaymiz yaxshisini yaxshi deymiz yomonni yomon deymiz har xil ana shunaqangi qabilachilik tarzida davlatlar qoyim bo'ldi ularni qoyim bo'lishligiga biror bir aslida sabab asos yo'q edi endi nimaga davlat olaveradi hamma o'ziga o'zi hozirgi zamonga o'xshagan islomiy davlat yo'q bo'lsa ekan haqqi bor qanaqa ha urug' bo'lsa ham chiqib hozir islomiy davlat tuzishga haqqi bor to'g'ri aslida islomiy davlatni xilofotni shar'iy uslubda shuro bilan qilish kerak lekin qani shuro hozir aytingchi shuro bilan tuzamiz desak davlat tuzib bo'ladimi kim qani qaysi olim jonini berib shuroda tura oladi mana bir yigirmata olim yig'ilib kelinglar xalifa saylaymiz deb haligi la hayata limantua deydigandek arablar qichqirsangiz sizga javob qaytaruvchi yo'q olimlardan so'rangchi hozir kelinglar deb hech qaysi olim javob bermaydi sho'ro yo'q modomiki sho'ro yo'q bo'lgandan keyin hozir shuning uchun ham bir toifa chiqib agar qodir bo'lsa ya'ni qodir bo'lmasa emas qodir bo'lsa chiqib xilofat qilishga haqqi bor qilish kerakku chunki kimdir qilish kerak kim qiladi uni albatta ummati qonini to'kmasdan havolik qilib takvirchilik qilib ana shunaqa qilmasdan hikmat bilan qilishga haqqi bor lekin endi mana o'zi davlat mavjud bo'lib turgan vaqtda deyapmiz abbosiylar davlat mavjud bo'lib turgan joyda o'nlab davlatchilar bo'lgan kichkina kishin kichkina mana aytganmiz saljuqiylar ayubiylar fotimiylar e, boshqalar bu buyoqda ispaniyada umaviylar ham o'tirib olgan o'ziga halifalik -hali tuzib nima asos bor deyapti hamma yoqda davlatchi chiqarishga biz tomondan xorazmiylar chiqib kelgan oxirida keyin abbosiylar xilofotni oxirlarida musulmon bo'lgan ular ham o'zini musulmon degan buni bittayu bitta sababi bo'lgan demak o'sha asabiyat fikri odamlarga o'rnashib ketgan bo'lgan ya'ni men bo'lishim kerak xalifa amir men bo'lishim kerak degan shu shaxsiy g'araz islom maqsadida emas bu narsalar sabab odamlarda ana shu aqida iymon e'tiqod oxirat uchun iş, ish qilish degan narsalar zaiflashib ketgan bo'lganda endi va hamma o'zini lug'atini tiriltira boshlagan masalan turkiylar turk lug'atini forsiylar fors lug'atini arablar endi haqqi bor arab lug'atini tiriltirishga chunki endi qur'on lug'ati u arabligi uchun emas u qur'on lug'ati ekanligi uchun va e, boshqalar o'zini lug'atini hamma o'zini lug'atini tiriltiradi deyapti somoniylar davlati zohir bo'ldi g'aznaviylar davlati zohir bo'ldi xorazmliklar mana xorazmliklar imperiyasi davlati zohir bo'ldi hech kim shubha qilmaydiki bunaqangi davlatchalar zohir bo'laverishligining asosiy sababi siyosiy tamaa ya'ni maqsad shu kursiga o'tirib o'ziga imperiya tiklash shuning uchun bilamiz o'sha temuriylar tarixida ham hammasi bir birini o'ldirgan hammasi bir birini ortdan tushib unisi bunini quvlab bunisi bunisini quvlab mana boburlar hindistongacha qochib ketib e, bu nimadan bu o'zini oilasi bir birov bilan kelisha olmayapti islomiy bo'lsa shunaqa bo'ladimi maqsad kursi bo'lgan taxt talashuvi islom tarixini eng bulg'aganlar ham ana shular o'lib ketmaydimi deysiz asli taxt talashib lekin islom nomini bulg'ab qo'ygan bular hozir kofirlar tarixchilari islomga ana shu uchun nafrat qiladi ko'p bularing deydi islomiylaring hammasi taxt uchun qilgan nima qilsa deydi islomni maqsadi siyosat deydi keyin tushuntirib bo'lmaydiki bu kofirlarga bu islom bulardan bari ular ho'p o'zi soqol qo'ygan salla kiygan yakkak kiygan odamlar bo'lgan bo'lsa islomni nima aloqasi bor ularga unaqa ishni boshqa din vakillari ham qilyaptiku masalan xristianlar ichida ham xristianlarni o'zi necha xil firqaga bo'linib ketib bir birini go'shtini yeganku tarixdan u uchun xristianligda ayb demaydiku o'zlari uni xristianlik davosi bilan qilgan ularni aybi deydi xuddi de shundayda bu islom ichida qilgan bo'lsa bu ishni bular islomni aybi emas islom hech qachon u narsaga buyurmaydi aksincha islomiy tushunchalar yo'qolib ketganligini aybi bu sababidan ya'ni hamma asabiyat ismi bilan ana shu qavmparastlik ruhi bilan o'zini davlatini davom ettirishga harakat qilardi deyapti va tabiiyki hamma xalqlar o'sha davlatni keyin quvvatlardi o'zimizni davlat deb masalan biz tomondagilar temuriylarni quvvatlagan forsdan chiqqanlar forsliklar davlatini quvvatlagan somoniy qabilalar o'sha o'zini davlatini quvvatlagan g'aznaviylar o'zinikini hatto qoravoylar umid qilib qoldi halofotga tasavvur qilyapsizmi qoravoylara iroqqa kelib afrikadan qul qilib olib kelingan qoravoylar ular o'ziga bitta qoravoy xalifalik qilishlikni istab qolgan hamma o'zini qabilasiga tortadi ana shunaqa va oxiri borib borib mana shu ta'sirida abbosiylar davlati rasman juz juzlarga ya'ni bo'lak bo'laklarga ayrilib ketdi bo'linib ketdi masalan umaviylarga o'xshagan bir butun davlat bo'lmadi oxiri umaviylar xitoydan fransiyagacha bitta davlat edi qarang mana tasavvur qilyapsizmi xitoydan fransiyagacha abbosiylar unaqa bo'lmagan andalusni o'sha fransiya hududlarigacha bo'lgan qismini ummaviylar egallab olgan mana misrdan tortib andalusgacha bo'lgan joyni fotimiylar egallab olgan saudiya yarim orolini bahreyn quvayt hozirgi davlatlari mintaqalari shom mintaqasigacha bo'lgan joylarni uh, yuqoridagi uh, qora mitalar egallab olgan yana bir iroq iron mintaqalarini bu yerda o'sha shialar toifalari egallab olgan biz tomonlarni xorazmliklar bo'lib olgan mayda mayda qilib yuborishdi xullas shunday ummaviylar tayyor qilib ketgan katta davlatni xitoydan fransiyagacha bo'lgan davlatni hammasi qabilalik qilib mayda mayda qilib olishgan rasman oxiri bo'lib olishgan hozir ham shunday bo'ldi mana hozir yaqin tariximizda ham mana shu usmoniylar mana endi o'shalar sababidan eng oxiri ish qilgan shular ekanligi uchun shularni aytyapmiz buyog'i mana ukrainadan tortib yamangacha misr o'lkalari shuncha joylarni bitta qilib ketgan vaqtida kelib mana hammasini bo'lib bo'lib berdi kofirlar musulmonlar og'zini ochib bo'lib bo'lib olaverishdi suriya iordaniya yani falastin jazoir yani tunis misr mag'rib bu yoqda boshqa arab davlatlari mana kichkina kichkina -kich -kich davlatchalar qatar imorot saudiya kuvayt bahreyn davlat ham emas qarasan bitta orolcha kofirlar bo'lib bo'lib berdi shuncha mehnat bilan tiklangan davlatni mayda mayda qilib işte. olishdi olloh oyatda aytgandek bu sunan takrorlanaveradi amrohum baynahum zubura ishlarini o'rtalarida o'tgan ummatlarga aytgan aolloh buni biz ham mana shunaqa qilmasligimiz uchun lekin shunday qildi baribir ummat ishlarini o'rtalarida hammasi bo'lak bo'lak qilib oldi xuddiki bitta nonni bo'lib bo'lib yeganga o'xshab hammasi shunday bir butun davlatni bo'lib olishdi bu yerda mana turklarni ota turki katta rol o'ynagan mana shu suriya iroq deb bo'lib tashlanishligiga davlatlarni islomiy xilofotni bitta o'zini ana shu millat tarzida u ham millatchilik qilib turk degan davlatini tiklash uchun shuncha imperiyani bo'lib bergan tikladi ham to'g'ri turk degan davlatni turkiya degan respublikani qildi ham lekin shuncha ziyon o'rniga qildi foydasidan zarari ko'p bo'ldi ehtimol turib berganda bo'lolmasdi kofirlar endi uni bo'lmagani yaxshi demaymiz biz olloh taqdir qilgan hech narsa yomon emas shunday bo'lishi yaxshi ekan ummat yangilanishi kerak ekan kofirlardan adabini yeb ummat qaytib qo'liga qurol olish kerak ekan agar u turk imperiyasi davom etaverganda oli savudni bittasi bo'lardi odin amerika tomondanmi britaniya tomondanmi sotib olinib yani a shu yeb yotadigan oli savudni bittasi bo'lardi u qachongacha davom etadi unaqa ahvol oli savud ahvolini ko'ryapmizku mana shuning uchun buni yomonlik ham demaymiz ummat shu kofirni qo'liga tushishi kerak yaxshi ko'zi ochilishligi uchun yangilanish kerak ya'ni qiyinchilik ko'rish kerak zulm ko'rish kerak qaytib qo'liga qurol oladi yana yangilanadi shunda shunday qilib rasman bo'lib olishdi mana abbosiylar davlatini mustaqil mustaqil xilofotlar e'lon qilina boshladi hattoki abbosiylar davlatini oxirlarida yoki yani avvalida ham o'zi masalan andalusda umuviylar xilofoti bor edi ikki uch asrlab davom etgan bu yani abdurahmon dohil da degan ummaviylarni qo'mondoni bor o'sha kishi mana bu yerda abbosiylar bosgandan keyin shomni marvon qochdiku marvonga qo'shilib o'sha katta quvondonlar ham hammasi qochgan andalusga qochishgan abbosiylardan uzoqroq deb o'sha yerlarda borib o'zlarini xilofatini tiklagan abdurahmoni dohil da, ummaviylar xilofotini andalusda fotimiylar misrni va afrikani bir juzlarini yuqorida aytganimizdek tunis jazoir libiya mintaqalarini fotimiy shiyalar egallab alohida o'zlari davlat daw qilib olgan bular va bu davlatlar o'zaro bir biri bilan kelishuv tushunish o'rtasida aloqa bo'lsa ham qanidi deysiz yo'q balki aksi hammasi bir biriga urushardi yani masalan hozir davlatlar bo'lib olingan o'zbekiston qirg'iziston tojikiston qilib lekin bo'lib olingani bilan bir yaxshi tomoni urushgan yo'q bir biri bilan to'g'rimi hammasi bir biri bilan kelishib yashayapti hech kim hech kimga indagani yo'q suriya iroq deysizmi boshqami masalan saudiya kuvayt lekin unda yomon tomoni hammasi bo'lib olib bir biri bilan urushgan yana hammasi hammasi qiziq joyi undan yomon joyi qarang mana bir biri bilan urushgani yetmagandek ikkinchisini dushmani bilan aloqa bog'lab kelishgan ham ya'ni haligi qoidaga binoan o'zi bu qoida to'g'ri emas lekin endi shu qoidani ishlatadi ba'zilar o'zicha dushmaningni dushmani do'sting shunaqa qoida bor dushmaningni dushmani senga kim do'st senga shuning uchun nima qilish kerak bir toifa sizni dushmaningiz bo'lsa deydi uni dushmani bilan do'st bo'lib olishingiz kerak deydi shunda sizga yordam beradi u siz unga yordam berasiz u sizga yordam beradi ikkalang bir bo'lib turib shu dushmanga qarshi urushasizlar ya'ni mushtarak manfaat manfaatlar kesishish chorrahasi deyiladi yani. endi qadimda mana shunaqa qilishgan bular aqida yo'qolganligini ta'sirida shu darajadaki qarang bag'dodda abbosiylar xulofoti bo'lsa ularda xulofot markazi bag'dod bo'lgan ular, ular e, fransuz hokimlari bilan do'stona munosabat olib borgan qarang kofir fransuzlar bilan sabab fransuzlar ispaniyadagi ummaviylarga dushman bo'lgani uchun aqida yo'q qarang ah, musulmonku axir umaviy bo'lsa ham fransiyadagi ispaniyadagi andalusdagi musulmonlar ummaviy bo'lsa ham musulmonku ki qizig'i yo'q o'sha umaviylarni dushmani düşman, asosiy dushmani kim bo'lgan umaviylarni dushmani fransuzlar bo'lgan ana shu jihatdan biz shu umaviylar darsida aytgandik umaviylarni o'lsa o'ligi afzal abbosiylardan hammasidan demaymiz albatta lekin ommadan olganda chunki umaviylarda al valo valbaro bo'lgan baribir ham fransuzlarga kofirlarga jihod qilgan kofirlar bilan birlashib olib musulmonlarga jihod qilmagan ular fransuzlarga qarshi jihod qilib yotsa bu yoqda dushman tutib andalusda tabiiyki umaviylar abbosiylar bilan bir biroa kelishmaydiku abbosiylar nima qilgan bag'dodda o'tirib olib fransuzlar bilan do'st bo'lgan olgan umaviylarga qarshi kufrmi aslida bu kufr bu lekin endi bu yerda ko'p shubhalar bor shuning uchun ham ulamolar takfir chiqarmagan ommaan ularga aynan shu uchun o'zimdan zarar daf qilyapman degan narsalarni hujjat qilishgan men urushganim yo'q ular bilan shunchaki do'st bo'lib o'tiribman do'st bo'lishni o'zi kufr emasda do'st bo'lib urushish kufr ya'ni kofir bilan do'st bo'lib turib musulmonga qarshi urushish kufr kofir bilan do'st bo'lib turishni o'zi kufr emas siyosiy jihatdan ikkalasi bir kelishib turishlikni o'zi kufr emas ular mana shunaqa deb davo qilgan biz urushganimiz yo'q bilan degan ya'ni fransuzlar bilan birlashib turib fransuzlar bilan birga umaviylarga urushganimiz yo'q umaviylarga shundoq ham urushibyotgandi fransuzlar bizga hujum qilmasligi uchun fransuzlar bilan biz kelishyapmiz şey shunchaki yani degan shunaqa shubhalar bor lekin nima bo'lganda ham xiyonat baribir bu musulmonni dushmani bilan til biriktirib olib musulmonga qarshi bo'lib olish bu narsada masalan oli savudda ham ayblanadi xuddi shuningdek fransuzlar bilan birlashib ular ham xuddi shunday angliya bilan britaniya bilan birlashib turib oli olisavud mana ular ham xuddi shunday usmoniylarga qarshi urushgan deyiladi ho'p fransuzlar bilan birlashib urushmagan u z shundoq ham urushib yurgan bir biri bilan lekin endi shu gap bor baribir ol sad tarixida xullas mana bu narsa qadimdan shunaqa bo'lib kelgan endi aytmoqchimizki bugungi kunda endi ko'pchilik mana bosh shu uchun mana muhammad ibn abdulvahobnayblaydiku agar bu qonunga chidalinsa u uchun abbos roziyallohu anhuni naslini ham ayblash kerak angliya fransiya bilan birlashib mana umoviylarga qarshi urushgan deb xiyonat qilgan khyon musulmonlarga deb u tarixda bo'ladi endi bu narsa biz uni oqlamaymiz albatta lekin bu degani u islomga xizmat qilmaydi degani emas qilgan baribir shuncha islomga xizmatlari bor abbosiylarda ham xuddi shuningdek muhammad Ab xizmatlari bor albatta endi biz bir narsani tushunishimiz kerakda sof islomiy davlat sof islomiy davlat ana shu xilofa roshdin yiqilgandan keyin mahdiygacha bo'lmaydi buni qo'rqmay ayta olasiz hadislar shuni bashorat bergan payg'ambar nubuvat zamoni bo'lishligi nubuvat zamonidan keyin min xilofa ala minaj bo'lishligi o'sha xilofat minhoj alanbuva bo'lgan zamondagina u sof islom bo'ldi hech gina qudratlardan xoli keyin undan keyin rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir biriga taxt talashaydigan podshohlar bo'lishligini bashorat berganlar bo'ldi mana abbosiylar umuviylar usmoniylar uh, undan keyin uh, jabarudlar bo'lishligini bashorat berganlar jabarudlar diktatorlar man hozir shu zamondamiz biz uh, keyin undan keyin esa xilofa ala minhajunuba qaytishligini bashorat berganlar bu o'sha uh, mahdiy zamonida bo'ladi undan keyin o'zi o'zi qiyomat o'zi shu bilan shuning uchun ham ayt olamiz deyapman islomiy davlat tiklanishi mumkin lekin xulofa rosdilar zamonidagidek sof islomiy davlat emas u faqatgina o'sha iso alayhissalom tushgan mahdiy bor zamonda bo'ladi bu bilan biz harakat qilinmaydi shunga demoqchi emasmiz chunki o'sha mahdiyga o'zi shunaqangi qilib sof islomiy xilofotni ummat tayyorlaydi osmondan o'zidan o'zi tushmaydi u unga harakat qilinmasligi kerak demak mahdiy kelguncha demayapman men faqat tarixga uzr berish uchun aytyapman bu gapni tarixga uzr berish uchun ya'ni usmoniylar xulofoti deysizmi abbosiylar xulofoti deysizmi umaviylar xulofoti deysizmi abbosiylar xilofati ichidagi boshqa imperiyalar deysizmi saljuqiylar boshqalar hech qaysisi gina qudratdan salomat bo'lmagan bu bo. loyihaligidan salomat bo'lmagan hammasida loyihalik bor ularga uzr berish uchun aytyapman bu sof tarixni yo'q topolmaysiz hech qachon sof islomiy tarix tarixni muhammad ahoda deysizmi ya'ni boshqasida ham hech kimda topib bo'lmaydi bu narsani shunday qilib mana abbosiylar bag'dodda o'tirib olib fransuz hokimlari bilan do'stona munosabat olib borib o'zlarini raqibi andalusdagi umaviylarga qarshi edilar holbuki islom davlati o'zi bitta xalifa bo'lishi kerak ikkita xalifa bo'lishi mumkin emas shu uchun ham iz mana qarang tarixda ulamolar fatvosini o'rganar ekanmiz ulamolar shu fatvoni bergan zamonga qarashimiz juda yam muhim misol uchun ba'zi tolibinmlar kelib haqiqatdan ahli sunna ulamolaridan ba'zilaridan dalil keltiradi fatvolarini bir vaqtni o'zida ikkita uchta xalifa bo'lishi mumkin degan fatvoni berganlar bor islom ulamolari ichida haqiqatdan ahli sunna katta ulamolar ichida shuni hujjat qilib oladida mumkin bu narsa bir vaqtni o'zida ikkita uchta xalifa bo'lishligi deb keyin shuni hozirgi voqelikka tushiradi har bitta davlatni o'zini prezidenti bor buni iqror bo'lishi kerak endi deydi o'zbekiston qirg'iziston tojikiston qozog'iston arablarniki bo'lsa masalan suriya iroq va hokazo hadeulaoar fatvo bergan deydi ana shuni tushunish uchun deyapman qarang ulamolar fatvo bergan zamonga qarashingiz kerak abbosiylar o'zi bog'dodda xalifa bo'lib o'tirib olgan umaviylar o'zi andalusda xalifa bo'lib o'tirib olgan ana shu zamondan kelib chiqib bir birini go'shtini yemasligi uchun fatvo bergan ulamolar lekin o'sha fatvoni ham aksar ulamolar ma'qullamaydi chunki ochiq hadisga xilof bu ali deganlar ikkita xalifaga bayat berilsa oxirgisini o'ldiringlar mumkin emas bitta kalla bitta qozonda ikkita kalla qaynamaydi bitta ummatda ikkita xalifa bo'lmaydi hech qachon bo'lmaydi u narsa endi o'sha ulamolarga uzr berish uchun deyapman men ular o'sha siyosiy jihatdan fatvo bergan o'sha narsaga ehtimol ularni o'sha siyosat majburlagan bo'lishi ham mumkin shunaqa patvo berilishlikka chunki bir davlat hukmi ostida yashagandan keyin tan olishga majburdi u olim yoki maluhatga o'xshab kaltakni tagida qolib ketishligi kerak yoki ibn taymiyaga o'xshab qamoqda o'tish kerak umri mumkin o'sha majburlikdan shu fatvoni bergan bo'lishligi ulamolar andalusdagi ulamolar tabiiyki andalusda xalifalik deb tan oladi bag'doddagi ulamolar tabiiyki bag'dodda xalifalik deb tan oladi o'rtada turganlar nima qilishni bilmay ikkalasini ham xalifa deydi keyin ana shundan kelib chiqqan bu fatvo ya'ni shuning uchun ham mana shu gap bir qoida tarix ulamolarini fatvosini olib inson hayotga tadbiq qilishida ularni fatvo bergan zamoniga qarash kerak qaysi muhitda yashab bergan bu fatvoni ular ana shunga qarab o'zgaradi hukm musulmonlarni hammasini aslid bitta davlat jamlash kerak mana shu endi dalilki shunday bo'lmagani qay darajada islomiy ruh zaiflashib ketgan ummat ichida musulmonlarda avvalgi zamonlardan ko'ra birinchi asrdagi zamonlardan kerak bo'lsa shu ummaviylar zamonidan ko'ra qanchalik zaiflashib ketgan bu abbosiylar zamonida ya'ni islomiy ma'naviyat lekin nisbiy zaiflashgan ulamolar abbosiylar zamonchalik ko'p ulamo chiqqan zamon yo'q yo'qshu besh yuz yil ulamolar zamoni deyia faqat diniy demayapman dunyoviy tomondan ham matematika deysizmi arxitektura deysizmi farakshunoslik tibbiyot deysizmi ibn sinosimi boshqasimi hammasi ana shu zamonda chiqqan ulamolar mana e, e, muhaddislar hammasi undan keyin fuqaholar mushtahidlar aksari ana shu abbosiylar zamonida chiqqan to'g'ri undan keyin ham chiqishdi masalan usmoniylar zamonida ham undan avval ham chiqqan ulamolar lekin asosan bizga dinni yetkazib berganlar mana shunaqa ilm ma'rifat jihatdan abbosiylar zamonida mana shu rivojlangan unda um din nimaga zaiflashgan desa chunki ulamolardan siyosat olib qo'yilgan olloh hadis surasida aytdi biz o'tdik uni tafsirida olloh kitob tushirdim degan bo'lsa shu oyatni o'zida davomida kitobni yonida temir tushirdim degan kitob temirsiz tadbiq bo'lmaydi abbosiylar zamonida ulamolar ko'p edi lekin ularda sulta yo'q edi masalan umaviylarda ulamolarga ular sulta bergan saltanat ulamolarga haqiqatdan nufuz bergan ulamolar gapi o'tardi misol uchun said musayyab xalifa valid ibn abdul malik kelsa o'rnidan turmay o'tiraverdiyu hech narsa deyolmadi xalifa unga to'g'ri ba'zan zulm bo'lardi masalan said jubayrni o'ldirdi hajjojlar lekin baribir ulamolarda nufuz bor edi shu uchun odamlarga ulamolar ta'sir o'tkaza olgan lekin abbosiylar zamoniga kelib ulamolarga teginmagan bo'lsada ular abbosiylar o'ldirmagan so'ymagan to'g'ri lekin nufuzni olib qo'ygan ulamolardan ulamolar keyin nima qila oladi og'zaki davat mana hozirgi kunda qarang og'zaki gapirib yotibmiz kim eshityapti o'nta yigirmata yuzta mingta odam eshitadi to'g'rimi shuni ham endi amal qilganini nechta e'tibor bermaydi nufuz yo'q kuch bo'lmagandan keyin shunaqa bo'ladi abbosiylarda shunaqa bo'lgan mana shuni ta'siridan keyin ulamolarni ko'p nolasini topasiz tarixda masalan imtaymiyani uh, tinimsiz shu shikoyat bilan o'tgan umri ibn jaini mana qarang kitoblarini o'qing Sh tinimsiz shikoyat qiladi shu zamonidan ulamolar hozir arzimas bo'lib qolgan uh, ulamolar hozir davlatga aralash aralashmaslik kerak ularga aralashsang saroy mulla qilishadi seni uh, chetda yurish kerak deb ulamolar g'arib hayot kechirgan o'sha uchun mana odamlarda din yo'qolgan shunaqa bo'ladida ulamolarda nufuz olib qo'yilgandan keyin